адамды ахвалын көре аласың, йығыла аласың, мына донна ахвалын қарай. На бұл шыпырғыға амылам, мына ахвал бір ахвал. Мына жерге адамдар яшайды, мына көрейлер қар. Адам яшайдыған үйге ұқсайды мына жерге. Мана хоким қайерге қарап? Мана бұл үйлерді көрің. Көріпсің, на берге болар ойнайтын бір майдан бар. Йоқ, берге майдан жоқ. Ешқандай майдан жоқ. Kasalımız ham bor. Kasalga to'shakka muhlam qilgan edik, ana eshigi ochiq turibdi. Mana ke. Sirog'i o'tib ketgan dorilardan qarashyapti. Yo'lmasdan bu deputatimiz, mana prezident bularga chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Shaxsan qolosizdagi Surxondaryo Muzrobot tumanidagi hokimlarga chora ko'ring. Qolosidagi amaldorlarga ham hamma-hammasiga tegishli. Meni eshitib ko'rib bor ekan. Akukalarim, mana ko'ring, bu stadionlar ham akukalarimiz, bobolarimiz ulg'ayib katta bo'lgan. Bu stadionlarimizni ham berib, mana aka juvarmak qilyapti. Bu Erkin Alimov hokimimiz shaxsan. Buni qiynalgan oila, otasi o'sgan, beva, bechoralar, qambag'al, uyi yo'q, joyi yo'q. G'irt uyiga, onasini uyiga sig'indi bo'lib yashaydiganlarni o'ylamayapti mana aka. Do'konchilarga mana tadbirkorlarga berishyapti. Buni nima deb kutishi mumkin? Mana aka. Bizlar gapirib chiqsak, chiqibsan, chiqibsan dedi, chiqishga majbur bo'laman. Bu ko'chalarimizda asfalti ham yo'q. Obod dasturiga kirgizilgan, obod dasturiga kirgizilgan ko'chaning biri ham bo'lmayapti. Bu chiqarishimdan maqsad, men noroziman bulardan. Qo'lidagi amaldori ham bu xalq qabulxonasi deydi. Xalq qabulxonasi uyimga kelib ham nima deputatlar bilan kelib ham nima karomat ko'rsatdi? Hech qanaqa karomat ko'rsatgani yo'q. Mana bu ahvol. Bu yonimizdagi devor zona chas. Kechqurun shunday nimasini ochsa butun sassiq nimasini hidib boradi. Anqib uygacha tashqariga o'tirib bo'lmaydi, bir ovqat yeb bo'lmaydi. Вообще nima deydi, bu tupik joyga yashashni hojat qolmadi. Ko'ringlar, kuzatinglar. Mana ko'chalarimizda ahvoli. Mana domda ahvoli. Domda ahvolni ko'rasiz. Yig'lavorasiz mana domda ahvolni qarang. Na bu shipirqiga amalam mana ahvol bir ahvol. Bir ahvol. Bitta laganbardor o'tib ketyapti. Bizni mana aka g'irt qoloq joylarimiz, domlarimizni hozir ko'rsataman. Maymun yig'lar darajada bo'ldi. Maymun yig'lasa bo'ladi. Maymun ham nobiy xijolatda. Ko'ryapsizmi mana domlarni ahvolini qarang. Mana ko'ring. Mana xalq yashaydi, bu yerda odam yashaydi. Mana shu yerda odamlar yashaydi, mana ko'ringlar qani. Odam yashaydigan uyga o'xshaydi mana shu yerga. Mana hokim qayerga qarayapti? Mana bu uylarni ko'ring. Ko'ryapsizmi, na berga bolalar o'ynaydigan bir maydon bor. Yo'q, berga maydon yo'q. Hech qanaqa maydon yo'q. Ana ko'ryapsizmi, domlarning ahvolini qarang. Maymun yig'lasa achinarli ahvol deyapman-ku. Maymundan berga ip yecha olmasa kerak. Mana xudo xohlasa to'ritlarimiz ham ishga tushibdi, xudoga shukur. Yo'q, tushmagan, qulf kalit. Mana berga ikkita to'rit, to'rtta to'rit bor ekan. Ko'ring, ahvolni qarang. Musurda qarang. Aholi turadi berga, ko'ryapsizlarmi? Mana chiqarsa gapiryapti. Chiqaraman, to'xtatmayman, charchamayapman. Chunki berga menga o'xshagan qiynalgan oilalar ham bor, kasalimiz ham bor. Kasalga to'shakka muhlam qilgan edik, ana eshigi ochiq turibdi. Mana aka. Sirog'i o'tib ketgan dorilardan qarashyapti. Yo'lmasdan bu deputatimiz. Sinotda, sinotda. Ko'ringlar, ahvol bo'ldi.
yaxshi negativ gaplardan bildiravering. Jahlsam bo'lib kuch olaman negativ gaplaringdan. Lekin men o'zimni o'ylayman, yo'q, xalq sizlarni o'ylayman. Sizlar yaxshi yashasin. Sizlarni bunaqa qiyinlik, qiyinchilik sharoitlarda chunki bizda yashaydigan yaxshi kunlarimiz kelsin degan maqsad bu narsalarni chiqarib o'tyapman. Hurmatli prezidentim, bularga chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Shaxsan qo'l ostingizdagi Surxondaryo Muzrobot tumanidagi hokimlarga chora ko'ring. Qo'l ostidagi amaldorlarga hamma-hammasiga tegishli.